Kina Motors bilan aloqamiz uzilmasin. Bizga mana shunaqa zamonaviy mashinalardan ularilari udobniy, hamma yoqqa yaxshi ekan akalar. Uzavto Motors kompaniyasi xodimlariga topshirmoqdamiz. Hozir avtomat korobkaligi ham xudo xolasi haydovchilarga ancha qulay bo'ladi. Hamma yoqqa yaxshi avtomat korobka ekan. Salomat sizlar bilan aloqamiz uzilmay, salomat tinchlikda yuraveraylik. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun yangi yil arafasi, xudo xolasa yangi texnikalarni o'z egalariga, ya'ni Uzavto Motors kompaniyasi xodimlariga topshirmoqdamiz. Hozir topshirish jarayoni ham bo'lib o'tadi. Undan oldin qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ko'pchilik mijozlarimiz yoki-da kommentariyalarda so'rashadi odamlar, China Motors kompaniyasi ishonchlimi yoki-da bular o'rtakash emasmi? Ya'ni birovdan olib sotmaydimi degan savollarni ko'p berishadi. Eslatib o'tmoqchiman, hurmatli kuzatuvchilar, China Motors kompaniyasi asosan o'zi dilerligini olgan kompaniyalar, ya'ni Chakman, Howo, Faf kompaniyalaridan to'g'ridan-to'g'ri zavod bilan ishlaydi. Ya'ni buyurtmalar zavodga beriladi va aytilgan muddatda xudo xohlasa buyurtmalar o'z egasiga topshiriladi, ya'ni O'zbekistonga yetib keladi. Hozir X5000 rusumiga tegishli Chakman tigachlari va avtobuslar orqasiga ulangan pritseplar Uzavto Motors kompaniyasi buyurtmasiga asosan keltirilgan 3 ta komplekti ularni hozir Uzavto Motors kompaniyasi xodimlariga topshiramiz. Hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari, mana hozir Uzavto Motors kompaniyasining xodimlari tigachlarni va avtobuslarni birma-bir yo'lga chiqishdan oldin yana bir marta ko'zdan kechirib, tekshirib olishdi. Hozir sotuv menejerimiz Shahzod aka ular bilan shartnoma qilib 3 ta tigach mana shu avtobusi bilan birga sotgansizmi? Mana shu birinchi navbatda hozir topshirishdan oldin bitta qisqacha ma'lumot berib o'tay. Oldingi video obzorlarda ham aytganmiz bularni. Tamojniyaga kirib kelgan paytida qisqacha obzor qilganmiz. Yana bitta qisqa ma'lumot bersangiz. Hammaga assalomu alaykum. Ismim Ramazon Shahzod, China Motors sotuv bo'lim menejeri ishlayman. Uzmotors bilan avgust oyida shartnoma tuzdik. 3 ta Shakman X5000lik mashinamiz avtomat korobkada dizelda harakatlanadi. Ot kuchi 550 pritsep bilan birga. Bu yangi turdagi. Yangi turdagi X5000 dizelli avtomobil. Bir mosli. Paduchkali. Xudo xolasa endi mana bu texnikalarimiz asosan xalq xizmatiga, undan buyog'iga endi dogur olib, ya'ni shartnoma olib olgan mashinalaringizlar xudo xolasa yana ham tezroq yetkazib beriladi. Aha. Bekzod aka, yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Qisqacha fikringizni aytib o'tsangiz, o'zingiz texnikalar haqida. Texnikalarda mana men Mamarasul Bekzod, Uzavto Motors korxonasini transportni bo'limida kolonna rahbari bo'lib ishlayman. Ushbu avtobuslarda qabul qilib oldik. Kamchiliklarsiz avtomat korobka, pulaliklari yaxshi, zo'r xudo xolasa. Buni avtomat korobkaligi ham xudo xolasa haydovchilarga ancha qulay bo'ladi. Xudo xolasa yo'llarda yurishiga qiynalishmaydi. Buni sinov tariqasida oldik, xudo xolasa bir sinab kelgusi yillarda yana bir qo'shimcha yana olishga niyat qilamiz. Boya gaplashganimizda Bekzod aka aytib o'tdilar, bundan boshqa texnikalarimizda, tegach avtobuslarimizda ham bordilar. Shakmanni birinchi marta topamiz dedilar. Xudo xolasa, hozir mana sinov muddatiga olishdi. Agar sinovdan yaxshi o'tsa, yana olamiz dedilar. Xudo xolasa, yaxshiligingizga buyursin akalar. Salomat bo'linglar. Xudo xolasa, yaxshi xizmat qilsin. Rahmat sizlarga. Rahmat. Oshoram o'ray bo'lsin. Yaxshi kunda bo'linglar. Arzimas bo'lsa, ham kompaniyamizdan sovg'a qabul qilib olasizlar. Xo'p akalar. Rahmat sizlarga. Men ham shu fursatdan foydalanib shu narsalarni mashinalarimizni minib ketadigan shopurlarimizga topshirib qo'ysam. Rahmat aka. Nodirbek aka. Shopurlarimizdan qisqacha ma'lumot olsak, nima deysiz aka? Mayli, shopurlarimizdan. Mana, aka ko'plab texnikalarda yurasizlar. Buni ham hozir kecha bir tekshirib ko'rdinglar, hozir ham ozgina yurib ko'rdinglar. Qanaqadir qulayliklari bormi?
Assalomu alaykum, akalar. Men Jemi O'zbekistonda Ahmad Ali Nodirbekman, brigadirman. Xudo xolasa mana bu mashinaning texnikalari, texnik sog'liqlari hammasi yaxshi, avtomat korobka ekan. Nima desa bo'ladi? Qulayliklari udobniy, hammasi yaxshi ekan akalar. Rahmat sizlarga. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsan aka. Charchamanglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Sog' bo'linglar. Xudo xolasa bu texnikalar o'zini oqlasa, sizlarni ishonchingizga kirsa, yana sizlardan taklifni kutib qolamiz aka. Inshaalloh. Salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishaylik. Sog' bo'linglar. Xo'p, xomin, mana shu China Motors bilan aloqamiz uzilmasin. Bizga mana shunaqa zamonaviy mashinalardan zamonga raqobatdosh Xudo xolasa avtomatika shobalarga ancha qulaylik bo'ldi mana. Shunaqa mashinalar yetkazib berishdan charchamanglar. Parvardigor hammamiz omadimizni bersin. Salomat sizlar bilan aloqamiz uzilmay, salomat tinchlikda yuraveraylik. Rahmat, sog' bo'linglar.